Assalomu alaykum qadrli bizni kuzatuvchilarimiz, hammaga xayrli kech. Bugun Qo'g'ay Yangiboddamiz. Odinaxon onamizni tug'ilgan kunlariga farzandlari taklif qilishgan. Xudo xohlasa chiroyli kunlarimiz hamda shirinliklarimiz Izzatullo ukamiz bilan birgalikda chiroyli qilib o'tkazamiz. Xudo xohlasa yaxshi kunlaringizda hammalaringizni xursand qilaylik iloyim. Gamlarını bildirmeyin yutken onam. Bizler üçün canı halak bo'lgan onam. Baxtimizga uzoq umr ko'rib yuring. Ko'nglab o'zi kulib turgan onam. Üçün canı halak bo'lgan onam. Baxtimizga uzoq umr ko'rib yuring. Qanot bo'lib turguvchimiz yoningizda. Siz aytmagan qancha dard bor joningizda. Duoyingiz qorg'alaylik boringizda. Baxtimizga uzoq umr ko'rib yuring. Qanot bo'lib turguvchimiz yoningizda. Siz aytmagan qancha dard bor joningizda. Duoyingiz olg'alaylik boringizda. Baxtimizga uzoq umr ko'rib yuring. Yaxshi zamon keldi, o'ynab kuling. Aman davrlarda davron suring. Farzandlarni rohatini endi ko'ring. Baxtimizga uzoq umr ko'rib yuring. Yaxshi zamon keldi, o'ynab kuling. Aman davrlarda davron suring. Farzandlarni rohatini endi ko'ring. Baxtimizga uzoq umr ko'rib yuring. O'zim sizni hoji ona qilib kelay. Hamma farzandlaringiz, nevaralaringiz, och farzand o'g'il-qizlaringiz baxtga doim sog' salomat bo'lib, mana shunaqa xushchaqchaq bo'lib, zo'r kayfiyatda kutilmagan surprizlarga boy bo'lsin. Uzoq yillar davomida mana tug'ilgan kunlarni farzand nevalar qurshovida inshaalloh nasib ro'za aylasin. Anjoningiz sog' bo'lsin. Qo'shnilarimizga aytamiz, qo'limizdan kelgancha olib qo'ying. Yaxshi. Doim sog' salomat bo'ling. Yaxshi qo'shiqlarimiz siz uchun bo'ladi. O'g'il qizlardan nechta o'zi sir bo'lmasa? 4 ta qiz bo'ladi. 4 ta qiz. Rohatini ko'ring. Boshlarni ko'tarib yursin. Farzandlaringiz nomidan qo'shiqlar bor, qabul qilasiz. Bugun uyga hamma jam bo'lgan kuni, dilimizda armonlar kam bo'lgan kuni. Sevinchim ichimga sig'maydi qarang, mehribonim onamni tug'ilgan kuni. Bugun uyga hamma jam bo'lgan kuni, dilimizda armonlar kam bo'lgan kuni. Sevinchim ichimga sig'maydi qarang, jannatim onamni tug'ilgan kuni.